Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsizlar. Bu videoda sizlarga biogumusli limonga qanday ta'siri borligini, qanday foydasi borligini gapirib o'taman. Videomizni boshladik. Mana bizni kichkinagina limon teplitsamiz. Bu yerda jami 20 tup limon daraxti bor. Tajriba sifatida o'rta qatordagiga go'ng va mineral o'g'itlar solib tajriba qilib ko'rdik. Ko'rib turibsizlar mana. Mevasi kam. Rivojlanishi zo'r emas. Hosil kamayib ketgan. Endi sizlarga biogumusda bo'lgan limonlar ko'rsatib o'taman. Ko'rib turibsizlar mana. Baglari ham yashnab o'tibdi, kasal tushmagan. Sarg'aymagan. Limonlar ko'rib turibsizlar holatini, qanchalik solganini, quyib puygan. Bechora daraxt ko'tara olmasdan egilib qolgan. Yerga tegay tegay deb o'tibdi. Biogumusda bo'lgan 100% tabiiy limonlar. Hech qanaqa mineral o'g'it, go'ng, boshqa dorilar solinmagan. Mana holati limonlarimizni. Mevalari o'ziga yarasha chiroyli, hech qanaqa dog'dog'lari yo'q. Sap sariqqina chiroyli bo'lib o'sgan. Kasalligi chidamlikni oshirar ekan biogumus. Hosilni 2 barobar, 3 barobar ko'tarib berar ekan. O'zimiz sinab ko'rdik. Ham katta katta bo'lar ekan, oldingidan ko'ra kattaroq bo'lgan. Ham chiroyli, ham katta, ham sifatli bo'lar ekan. Ta'mida ham farqi bor. Yoqimli. Biogumus eng tabiiy o'g'it. O'zingiz ko'rib turibsiz, qanday foydasi bo'lganligini. Videomizni yoqqanmasa like tugmasini bosib qo'ying. Obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'lishingizni so'rab qolamiz. Xayr, salomat bo'ling. Xato kamchiliklardan uzr so'raymiz.